Hoy menga 5 kunga berilgan kulba, girdimda tovusdek tovlanma turfa, aqlim joyidadir, emasman telba. Nechun ta'zim qilay senga, ey dunyo, kelib chiqishingu asling bevafo, bahoru yoz, qishing, fasling bevafo, diydoring g'animat, vasling bevafo. Nechun ta'zim qilay senga, ey dunyo? Do'stlik rishtasini bilmagan g'anim, olib qololganing faqat loshtanim, axir samolarda asl vatanim. Nechun ta'zim qilay senga, ey dunyo? Ay dunyo, ko'rkamsan, dilbar, kelishgan, lokin ulug' zotlar asling bilishgan, bobomga malaklar sajda qilishgan. Nechun ta'zim qilay senga, ey dunyo?